Singlimiz ayoldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, jannatda bir daraxt bor, tanasi jannatda, tomiri dunyoda. Kim agar uni tomiriga chirmashadigan bo'lsa, jannati bo'lmasdan qolmaydi. Sahobalar aytdilar: "Otamiz, onamiz fido bo'lsin sizga yo Rasululloh, tanasi jannatda-yu, tomiri dunyoda bo'lgan u daraxtning nomi nima?" dedilar. Silai rahm dedilar. Ya'ni opa singil, aka ukalardan hol ahvol so'rashlik dedilar. Keltiriladiki, kimiki opasi yoki singlisini ziyorat qilishlik maqsadida hovlisidan chiqsa, yerga oyog'ini qattiq bosmasin to opasi yo singlisinikiga borib uyga qaytib kelguncha. Nimaga deyilsa, chunki u niyatiga qarab farishtalar uni oyog'ini ostiga qanotlarini solib turadilar. Agar oyog'ini yerga qattiq bossa, farishtalarni qanotiga ozor berib qo'ymasin dedi. Ziyorat qilguvchi yerni bosmasdan farishtani qanotini bosib borib ziyorat qilib kelar ekanda. Agar bir aka yoki bir uka bir ko'chadan o'tsa-yu, o'sha ko'chada opa yoki singil yashasa, shu hovlida mani opam yoki singlim yashaydi deb o'ng qo'li bilan ishora qilsa, o'ng qo'liga do'zax harom, chap qo'li bilan ishora qilsa chap tarafiga, butun tanasi bilan ishora qilsa butun tanasiga do'zax harom deyilgan. Agar bir aka yoki uka, opa yoki singilni ziyorat qilishlik uchun uyidan chiqadigan bo'lsa, har bir bosgan qadamiga jannatdan bir bino qurilar ekan. Va har bir bosgan qadamiga 20 ta savob yozilib, 20 ta gunohini kechirilar ekan. Qachongacha desa, borib uyiga qaytib kelgunigacha. Lekin shu narsa qiyomatga yaqin odamlarning orasidan yo'qolar ekan. Ko'rishmaydi, bas ko'rishadi, marosimlarda, to'y to'ychiqlarda ko'rishadigan bo'lib qolar ekan. Qasd qilib opamidi, singlimidi deb ziyorat qiluvchilar kamayib qolar ekanda. Bu qiyomatga yaqin qolganligini alomati ekan. Insonni taqdiri ruhi yaratilishligidan 40 ming yil oldin yozilgan. Alloh taolo qalamni yaratib, varaqni yaratib, qalamga buyurdiki, uktub, yoz dedi. Qalam bo'lsa, "Ey Robbim, nimani yozay?" dedi. Alloh taolo aytdiki, "Meni ilmimdagi dunyoga keladigan insonlarni taqdirini yoz" dedi. Qalam yozdi. Qalam ko'tarildi, varaq quridi. Shu taqdirot o'zgarmaydi. Illo magaram o'zgaradi duo bilan. Shu taqdirni o'zgartiradigan duo sohibi sohibalardan biri opa yoki singil ekanda.